87-yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar 09 so'ragan akalarimiz bo'lsa mana 09 propandagisidan ko'rsataman akalar. Ma'qul kelsa qo'ng'iroq qilib kelishib olsangiz bo'ladi buni ham. Ayblari yo'q aka. Bitta kaltga o'taydi mashina, xudo xolasa. Diskalari saka diska. Ortiqcha rasxod yo'q deyapti. 4 eshikli bo'ladi bu. Ko'rinishlar. Qo'llik, linom, chexol hamma yo'g'i bor akalar. Shu balon kelib qopti o'zi, ha? Balonlar lisi bo'lib qopti. Yangi chexol qo'yibsiz. Ya'ni chexollari bor ekan, demoqchiman. Nima rasxoti bor ekan mashinani? Balon, ha? Motorlari yaxshi, korobkalari yaxshi. Balonkalari bor. Tagida 35 talik, ha? Diskalar. Minaman degan akalarimiz bo'lsa, telefon qilib kelishsangiz bo'ladi. Propanda qancha yuradi aka? Propanda 400 yuryapti, ha? Necha pul qilib berasiz? 1,5 ming dollarda o'tib berasiz. Kami bor. Bateriyaga kelishaveradi. Matiz bo'lsa, ha? Matizga kelishaveradi. Qancha narx qilishdi bozor bugun? 950 dollar narx qilishdi bermadingiz. Ustiga yursa sotiladi. Telefon nomeri 94lik 658 99 98 raqam chiqishaveradi. Qayerdaki? Dang'arani mashinasi ekan aka. Mashina nomingizda generalniy bo'ladi, ha? Xohlagan dokumentingiz bo'ladi ekan. 78-yilda ishlab chiqarilgan 01 bo'ldi. Motori yaxshi, moskorobkada ovoz yo'q. Metanda mashina. Zapchaska ham beraveramiz. Ha, zapchaska ham beraverasiz. Bir qop temir ekan, bo'lsa aka, ha? Savdoda, ha? Bo'ldi. Deyim, ochilish qanaqa bo'ladi buni? Qanday? Ha? Barmog'ingizga ko'ryapti u. Mana. Sensorda bu. Sensor ekanda haqiqatdan. Barmoqni ko'ryapti-da u. Gap yo'q. Orqalari ham keyingina mana. 01 minaman deganlar bo'lsa, perspan tortaveramiz, ha? Persip tortmagan. Tortmagan, ha, bo'lagan. Benzinga ham yuradi, qo'yganimiz yo'q. 2018 metan. 2018 metani bor, benzin baki ham bor. Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi mashina, ha? Mana. Agalar endi to'g'risi bori, puliga yarasha. Generalni berilmaydi, zapchaska ham beriladi. Generalni berilmaydi, lekin zapchaska ham berib yuboramiz, ha? Zapchaska ham berib yuboramiz. Qancha narx aka, zapchaska bo'lmasa? To'ramiz. Qancha endi? 6 million kami. 6 million kami bor. So'raveradi, ha? Narxga qancha berib yuborasiz? Kelishadi, tepani mos kerak. 300-400 dollarga berasizmi? Kelishamiz, telefon qilishamiz. Narx 350 puli borga berasiz. Ishtiriga. Qancha bo'ladi? 350 olsam hozir shu gide 4 milliondan o'tadi-da. 4 milliondan olsa 4 million narx. 5 ga beraveramiz. Ha, 5 dan tushib bering-ki, 5 ga yaxshi mashina beryapti bu yerda. Siz metallomga beraman deyapsiz. Zapchaska beraman deyapsiz. Generalni berilmaydi, aytib qo'ygan yaxshi-da, chunki haliga beradi deb. Narx puli borga berasiz, ha? Telefon nomeringiz. Tepan zapchaska ham sotiladi. 50 721 7912. Bo'ldi. 7912 raqamiga chiqaverasizlar. Qayerdaki? Uchko'prikning mashinasi. Ha, mashina Bag'dodga, ha? Hop. 06 so'ragan akalarimiz bo'lsa, 96-yilda ishlab chiqarilgan 06miz bor akalar. Bitta ko'ringlar. Buni ham bir boshdan tanishtirib o'tiramiz mana. 06. Metallari bor edi. Ishqozlari bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Motorni umuman moyni ko'rmadim akalar. Linom polik chexol bor akalar, magnitofonlari bor mana. Salonkalari orqada bor mana. Balon holatlari yaxshi. Mana. Nechtalik bu metan? 65 talik, zapaskasi bor. Benzinga yuradi. Bemalol, motori moy rasxod qilmaydi. 06 motor, ha? Ko'ringlar. Qancha qilib berasiz hoji bobuni? 1000 dollar bo'lsa, beraverasiz, ha? Narx qilishdimi?
Bugun narx qilishdimi? 11 million qilyapti. 11 million qilishdi, bermadingiz. 1000 dollar bo'lsa oxirgi narxi berib yuborasiz. Telefon nomeringiz 99 99lik 907 907 23 61 raqamga telefon qilishaveradi. Qayerdaki bu? O'zbekiston tumani generalni berasiz, ha? Любой takmit bo'ladi ekan akalar mana. Telefon qilaverasizlar mana. 2009 ha? Injektormi bu? 2009 07 so'raganlarga injektor motor mana akalar. Birinchi benzinga o'tab, keyin metanga o'tadi. Telefon qilaverasizlar. Ko'ringlar. Chexoli, polligi, nima, magnitofon hamma yo'g'i bor. Mashina tiniq turibdi-ku aka. Shumkasi ham bo'lgan buni. Shumkalari ham bo'lgan. Shumkalarigacha bo'lgan ekan. O'zingiz meni yurgan, ha? Tirikchilikmi bu? Ha, tirikchilik bas. Orqani ochib yuborasiz aka. Mana orqalari ham. Kalit ochiladi, ha? Mana. Ko'ringlar. Nechtalik metan? 65 talik zapaska baloni, benzinda yuradi akalar. Mana tag akalar. Gap yo'q. Injektoridan so'raganlar bo'lsa mana yangi 4 ta balon qo'yilgan. Chexoli, linumi bor akalar. Kolonkalari, magnitofonlari ham mana injig'idan qo'yilgan akalar. Mabodo qiziq bo'lsa, olaman deganlar bo'lsa, minaman deganlar bo'lsa, telefon qilsalaring narxini ham kelishtirib beradi. Elektronika o'ynaklar ko'tarishlar. Qancha qilib beramiz endi aka? Bu shuncha gapirib qo'ydik. Maqtab qo'ydik. Nech pul? 2800 baho aytyapti. 2800 dollar. Kami bor. Nech pulga bermadingiz? 2200 ga bergan. 2200 dollar ko'rdi bermadingiz. Ustiga yumolasa sotiladi, ha? Telefon nomeringiz? 91lik 696 4400 raqamiga chiqishaveradi. Mana akalar xolasalar. 2007-yilda ishlab chiqarilgani ham bor. Bu ham injektor akalar. Kraskasi qanaqa buni aka? Bor, kraskasi. Bor ekan bunda. Bu ham injektor. Metanda akalar bu ham. 07 ishqozlariga akalar. Multirol qo'yilgan roli. Ko'ringlar. Linumlari, chexollari bor ekan aka. Orqalari ham. Diskalari ham ajoyib. Metani bor. Zapaskasi bor bunda ham, ha? Как положено. Metan zapaska hamma yo'g'i bor, tonirovkalargacha qilingan orqalari. Mana. Qancha qilib berasiz aka buni? 2100 dollardan tushib berasiz. Kami bor. Bozor nech pul qildi? 1700 dollar narx ko'rdi. Sotmadingiz. 1700 ga sotmabdi akalar. Qo'shilsa ustiga yumalasa sotaman deyapti. Telefon qilib Afsona TVdan qo'ng'iroq qilaman chiqinglar, chiroqliq taqib beradi. Telefon nomer? Ikkovi bitta, ha? Bo'ldi, xo'p. 95-yilda ishlab chiqarilgan mana. 06 ham bor xohlovchilarga akalar. Ko'ringlar. Qizilidan. Metan. Bu yoqda adashmasam benzin baki bor mana. Zapaskasi yo'q ekan faqat. Chexollar, polilinumlari bor. Ko'rinishlar. Ayb yo'q aka, rasxot yo'q. Magnitofonlargacha bor ekan, xudo xolasa. Motorda rasxot yo'qmi? Yo'q, motor, korobka, mos, hadovoy hamma yo'q zo'r. Motor, mos, korobka, hadovoy zo'r. Antifrizda, metani yangi. Antifrizda, metani yangi. Kraska endi qanaqa endi bu? Ichirati, xomrati. Tomdan pastsa. Ichiga o'tmagan. Qancha qilib berasiz endi aka buni? 20 million o'tib beramiz. 20 million kami bor, tushib beriladi. Kelib, minib ko'rib, savdosini qilaveradi, ha? Nech pul qilishdi o'zi bugun? 16 qilishdi. 16 million narx qilishdi, bermadingiz. Yo'q. Telefon nomer 90lik 507 507 90 90 01. 01 raqamlariga chiqishaveradi. Qayerdagi aka bu?
Qo'qondiki. Generalniy bo'ladimi? Adabimiz bilan. Davinish bo'ladi aka. Buni 83-yilda ishlab chiqarilgan mana. Sariqdan so'raganlar. Sariqmi endi bu? Mana. Tak, metani boridan yana bitta akalar. 06 so'raganlar bo'lsa. Mana. Ha? 03 03 deysizmi aka? 03 ha? Motormi? Nima? O'zi ha? Bo'ldi. Rangi ham bir ajoyib ekan uni. Qaranglar, metani bor. Bu yoqlarda nimasi ham bor? Qo'shimchasiga. Benzin baki bor. Benzinga ham, gazga ham yuradi akalar. Qiziqqanlar uchun. Telefon qilaverasizlar. Narxini kelishtirib beradi mana metanda. Motor korobkalari yaxshi. 03 ekan mashina akalar. 06 ga o'xshab ketar ekan. Qanchaga berasiz endi aka? 13 million kami bor. Tushib beriladi. Qancha narx qilishdi bugun buni aka? Savdosi. Nech pul qilishdi? 10 million. 10 million savdo bo'ldi. Berganingiz yo'q. Ustiga yumalasa sotiladi, ha? Dokumentlari joyidami? Generalni beradi, ha? Bo'yi bo'ladi. Telefon nomer 97 97lik 337 337 20 2037 raqamga chiqaverasizlar mana. Qiziqqanlar uchun. Afsona TV. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. 06, 07, 09 minaman deganlar bo'lsa akalar, mana bu yerda $350 ga ham 01larimiz bor akalar. Video davomida hammasini ko'rsalaring bo'ladi. Bitta podeshka uchun like bosib, chiroyli kommentariy yozib keting. Biz videorolik qilishda davom etamiz. Salomat bo'lasizlar akalar.